Oldingi dasturlarimizda O'zbekistonda o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalariga hamda ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonun imzolangani haqida xabar bergan edik. Mazkur hujjat tarixiy ahamiyatga ega bo'lib, u 3.8 milliondan ortiq fuqaroning 493 ming gektarlik yer uchastkalari uchun kadastr olishiga xizmat qilishi kutilmoqda. Endilikda yangi qonun qanday ishlaydi? Bu borada fuqarolarning ishtiroki qay darajada bo'ladi? 6 bob va 35 ta moddadan iborat hujjat 3 yil davomida o'zboshimchalik bilan egallab olingan 8 toifadagi obyektlarga inson omili va qog'ozbozliklarsiz kadastr hujjatlari beriladi. Birma-bir sanab o'tadigan bo'lsak, birinchi navbatda 2018 yil 1 mayga qadar fuqarolarimiz tomonidan yakka tartibda uy-joy qurish uchun egallab olingan yer uchastkalari hamda unda qurilgan bino inshootlariga nisbatan huquqni e'tirof etish asoslari belgilandi. Ikkinchisi, ushbu muddatga qadar, ya'ni fuqarolarimiz tomonidan yoki jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan huquqiy hujjatlariga asosan o'zi egalik qilib kelayotgan ko'chmas mulk obyektlari egallagan yer uchastkalari hamda unda ortiqcha egallangan yer uchastkalari qismiga nisbatan huquqni e'tirof etish asoslari va shartlari belgilandi. Ikkinchisi, uchinchisi, shu xabaringiz bor, prezidentimizni 54-21 sonli farmonlariga asosan bir martalik umum davlat aksiyasi o'tkazilgan. Ushbu aksiya davomida ko'plab fuqarolarni uy joylariga nisbatan huquqlari e'tirof etib berildi. Biroq o'sha aksiya muddatli edi, ya'ni 2019 yil 1 yanvarga qadar amalga oshirildi. Unga qadar fuqarolarimiz tomonidan shu aksiyaga davomida murojaatlari qolib ketgan, komissiyalar ish yurida qolib ketgan, huquqiy yechim topmasdan qolib ketgan murojaatlarimiz bor edi. Ushbu murojaatlar ham ushbu qonun doirasida ko'rib chiqilishi belgilandi. To'rtinchisi, bog'dorchilik, uzumchilik shirkatlari hududda joylashgan turar joylarga nisbatan egallangan yer uchastkalari hamda unda qurilgan bino inshootlariga nisbatan huquq e'tirof etilishi belgilandi. Shuningdek, 2021 yil 8 iyunga qadar tuman shahar hokimlari qarori bilan ajratilgan, lekin viloyat hokimi yoki xalq deputatlari kengashi tomonidan tasdiqlanmagan 2020 yil 9 martgacha kichik sanoat zonalari hududiga joylashtirilgan davlat orderi bilan xususiylashtirilgan yer maydonlari shular jumlasidandir. Barcha vakolatli organlar tomonidan xulosalar berilgandan keyin adliya organlariga zimmasiga vazifa qo'yildi. Ushbu qonun talablariga muvofiq hujjatlar tayyorlanganmi? Ushbu obyektga nisbatan huquqli e'tirof etish maqsadga muvofiq yoki maqsadga muvofiq emasligi yuzasidan xulosa rasmiylashtirilishi vakolati berilgan. Yer uchastkasiga nisbatan, ya'ni fuqarolarda yashash uy joylariga nisbatan 99 yil muddat etib belgilandi ijara huquqi. Endi boshqa yer uchastkalariga nisbatan esa 49 yil etib belgilandi. Mutaxassisning aytishicha, yakka tartibdagi uy-joylarga ijara huquqi berish uchun yer maydoni 1998 yil 1 iyulgacha egallangan va hajmi 0,124 gektargacha bo'lishi zarur. Agar yer maydoni 1998 yil 1 iyuldan 2018 yil 1 may kuniga qadar egallangan bo'lsa, Toshkent, Nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida 0,16 gektar, qolgan hududlarda 0,12 gektardan oshmasligi kerak. Ushbu miqdordan ortiqcha yerlar agar nizo bo'lmasa, dehqon yoki tomorqa xo'jaligi yuritish uchun rasmiylashtirib beriladi. Shuningdek, hujjat bilan yer va binolarni qonuniylashtirish uchun bir martalik to'lov undiriladi. Mutaxassis suhbat davomida qonunning ijrosini ta'minlashda kosmik suratlarga alohida e'tibor berilishini aytdi. Boisi hozirda qonun chiqdi deb o'zboshimchalik qilayotganlar uchrab turibdi. Bu yerda muddat juda muhim. Qachon qurilganligi obyekt. Afsuski, joylarda ushbu qonun qabul qilinarkanda kuni kecha ham, shu yilning o'zida ham uy-joylar qurib olgan holatlarni eshityapmizda. Afsuski, fuqarolarimizda iltimos qilardik, ertaga bu qonunda qat'iy belgilangan uni shartlari, talablari, barcha vakolatli organlar o'zini xulosalarini berganda ham bu narsa joyiga chiqib ko'riladi. Umuman olganda, bunday imtiyozlardan foydalanish uchun yer boshqa shaxsga ajratilmagan yoki auksionga chiqarilmagan bo'lishi talab etiladi. Ta'kidlash kerakki, agarda yerdan foydalanishda nizolar bo'lsa yoki soliqdan qarzdorlik bo'lsa, bunday imtiyozlardan kishi foydalana olmaydi. Yana bir jihatiga to'xtaladigan bo'lsak, yer uchastkasi muhofaza zonasida yoki bo'lmasa sug'oriladigan yerlarda joylashmagan bo'lishi va bosh reja talablariga zid kelmasligi kerak.